Ayollarda nima sababdan erkaklarga qaraganda 2-3 marta ko'proq o't tosh kasalligi uchraydi? Buni sababini hozir aytib beraman. Buning ikkita sabab bor. Bu birinchisi ayollik gormoni, ya'ni o'sha estrogen gormoni jigarda ko'p miqdorda xolesterin ishlab chiqarilishiga turtki beradi. Shu estrogen gormoni oqibatida o't qopida, o't suyuqligida xolesterin miqdori ko'payib ketadi. Bu ko'payib ketgan xolesterin miqdori kelajakda toshga aylanadi. Bu narsa tosh paydo bo'lib, kelajakda ayol kishini qiynalishiga olib kelishi mumkin. Keyingi sabab bu progesteron gormoni. O'zi xirurgiyada 4F degan narsa bor. Bunga birinchi F bu ayol kishi degani. O'sha ayol kishidagi estrogen gormoni borligi o'tda tosh bo'lishiga zamin yaratadi. Ikkinchi F bu to'lalik degani, ya'ni semizlik degani. Sizni qorningizda yog' ko'payadigan bo'lsa, bu yog'lar jigarda xolesterin fermentini ko'proq ishlab chiqarilishiga sababchi bo'ladi. Uchinchi sabab 40 yosh degani. 40 yoshdan keyin organizmda o'zi xolesterin o't kislotasiga aylanadi. Hamma 40 yoshdan keyin o'sha xolesterinni o't kislotasiga aylantirib beradigan fermentni faoliyati susayadi. Buning natijasida tosh paydo bo'lish ehtimolligi ortadi. To'rtinchisi bu tug'ruq ayollardagi. Ayollar qancha ko'p tug'sa, shunchalik ayol kishida tosh paydo bo'lish ehtimolligi yuqori bo'ladi. Bunga sabab nima? Ikkita gormon ko'payadi. Bu estrogen gormoni va progesteron gormoni. Estrogen gormoni jigarda ko'p miqdorda xolesterin ajralishiga sabab bo'ladi. Bu xolesterin toshlari paydo bo'lishiga olib keladi. Ikkinchisi bu progesteron gormoni. Ayol qonida progesteron gormoni organizmdagi silliq mushaklarni faoliyatini susaytiradi. Silliq mushaklarning qisqarishiga yo'l qo'ymaydi. Bu silliq mushaklarning qisqarishiga yo'l qo'ymasligi oqibatida o'sha bachadonimiz qisqarmaydi. Shuning natijasida homila to'liqligicha yaxshiroq homila tushishining xavfini olinadi. O't qopida silliq mushaklar bor. Progesteron gormonining ta'sirida o'sha silliq mushaklarning faoliyati susayadi. O'zi agar siz ovqat yeydigan bo'lsangiz, sizni o't pufagingiz qisqaradi ovqat yegan vaqtingiz. Har safar bu o't pufagini qisqarishiga silliq mushaklar sabab bo'ladi. Qisqaradida o'zini ichidagi qisqargan vaqtda o'zini ichidagi o't suyuqligini o't yo'liga haydab, u orqali 12 barmoq chekka tushadi. Progesteron gormoni nima qiladi? O'sha mushaklarning qisqarishiga yo'l qo'ymaydi. Natijada o't qopi qisqarmasdan o't qopida saqlanib, dimlanib qoladi. Bu dimlanish o't qopida tosh paydo bo'lishiga olib keladi. Mana shu sababdan ayollarda o't tosh kasalligi erkaklarga qaraganda 3 marta ko'proq uchraydi. Sababi estrogen gormoni va progesteron gormoni. Mana shu yuqorida aytib o'tgan sabablarning qaysi birini siz o'zingizda ko'ryapsiz? Agar sizda mana shu sabablardan qaysi biri uchrasa, shu sabablarni bartaraf qilishga harakat qiling. Agar ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, sahifamga obuna bo'lib qo'ying.